qazoi qadar masalasini tushuntirib bersangiz. Xo'p, qazoi qadar masalasi kitoblarda bayon qilingan. Bizdagi asosiy noto'g'ri tushuncha bu masalada Allohga bog'liq narsani bandaga nisbat berish bilan bo'lgan. Hamma aqida kitoblarini olib ochib ko'ringlar. Shu jumladan sunniy aqidalar degan kitobni ham. Qazoi qadar Allohning sifatlarini ichida. Bandaga bog'liqligi yo'q. Nima degani bu? Bu degani qazoi qadar Allohning ilmiga bog'liq narsa. Allohning ilmi cheksiz ekanligini. Bo'lganu bo'ladigan hamma mayda-chuyda narsalargacha bilishini isbot qilish qazoi qadar orqali bo'lgan. Bu Allohning ilmi. Majburlashi emas. Agar Alloh taolo mayda-chuyda bo'ladigan narsalarning hammasini bilmasa, Allohligi qolmaydi. Allohligi qolmaydi. Qazo dunyodagi barcha bo'ladigan narsalarni Allohning bilishi, qadar o'sha narsaning voqelikka chiqishi. Shuni tushunish kerak. Buni bandaga hech qanaqa bog'liq yeri yo'q. Bandaga Alloh taolo banda voyaga yetganingdan boshlab mas'ulsan, qilganingning javobini berasan degan shuni o'ylash kerak. Allohning bergan buyruqlarini ichida qazoi qadarni izlab topsang jannatga kirasan degan gap yo'q. Payg'ambar alayhisolatu vasallamning ko'rsatmalarida qazoi qadar Allohning o'ziga xos ilm, bunga erishmanglar degan ko'rsatma bor. Shuni qilish kerak. Undan keyin ilm majburlovchi kuch emas. Men o'qituvchiman. 10-12 ta bolani 2 yil, 3 yil o'qitdim. Bolalarning ilm saviyasini o'zimni ojiz bir bilimim bilan bilaman. Imtihon varaqasini yozdim. Ertaga imtihonga da shu bolalarga shu savolni beraman. Bu yerda ro'yxatga tajriba uchun shu savolga Ahmad 5 baho oladi. Toshmat to'raladi deb yozib qo'ydim. Savolga bolalar javob yozdi, tekshirsa odatda to'g'ri chiqadi, chunki biladi ustoz. Mana shu degani, bolalarni ustoz majburladi deganimi? Majburladi demaganimi? Juda Allohni misli yo'q. Allohga misol keltirib bo'lmaydi. Lekin ana ojiz bir banda bir narsani, bilyapti. Nimaga Alloh bilmasligi kerak endi? Shu. U har xil baytlarga, boshqalarga ko'ninglar ketmasin. Qazoi qadar bo'lsa, peshonamga bitirib qo'ygan bo'lsa, yana meni nimaga jazolaydi deganlarga hech nima qilmaylar. Gap bu yoqda. U Allohga bog'liq narsa, bandaga Alloh aql bergan, aqlini tejash uchun din bergan, ana shunga amal qilsin.